Assalomu alaykum, mana qadrli bir-biridan samimiy kuzatuvchilarim. Qanaqasizlar? Sog'omonmisizlar? Yaxshi yuribsizlarmi? Kanalimga xush kelibsizlar. Ushbu kanalda yangi qizlar bo'lsa, albatta kanalimga obuna bo'lib qolinglar. Kanalni yurgizayotganimga 3 oy bo'ldi va mana shu 3 oyda men bir-biridan samimiy, pozitiv opa singillarim va dugonalarimni uchratdim desam ham bo'ladi. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Meni qo'llab-quvvatlab kuzatib kelayotganingizdan men juda ham xursandman. Avvalambor ushbu kanal sizlar uchun qiziqarli bo'layotgani bu men uchun juda ham katta yutuq. Ko'pchiligingiz qiziqyapsiz. Hayotimni davomi nima bo'ldi? O'zi aslida bugun sizlar uchun yuz parvarishiga bag'ishlangan juda ham bir ajoyib vlog tayyorlamoqchi edim. Tayyorlab ham qo'ydim. Ozgina chalasi bor videoni. Inshaalloh bitsa tez orada uni qo'yaman. Hali internetda, hali YouTube olamida unday video bo'lmagan. 3-chi qism pastda, hali ko'rmaganlar bo'lsa bemalol ko'rishingiz mumkin. Kommentariyada men silkasini qoldiraman. 1-chi, 2-chi, 3-chi qismni bemalol kirib ko'rishingiz mumkin. 3-chi qismda men Sabinani, ya'ni 2-chi farzandimni qanday dunyoga keltirganim haqida aytib bergan edim. Avvalambor ajrashgandan so'ng o'sha oldingi turmush haqida mutlaqo yomon gaplar gapirish yaxshi emas. Avvalambor gapirmaslik kerak. Uni yaxshi jihatlarini gapirgan yaxshi. Bizda ham yaxshi kunlar ko'p bo'lgan. Mana ikki qizalog'imni dadasi juda ham yaxshi ko'rardi. Meni ham qattiq sevgan va yaxshi oila qurishga harakat qilgan, qilmaganmas. Lekin yomon insonlar shu ichkilik, qumor, mana shunday ishlarga qo'shilgan insonlar uni puli uchun o'z yomonliklariga tortib, ichkilikka o'rgatib, mana shunday holatlarga tushirgan. Ayolni xo'rlab, bolasini xo'rlab, ko'chaga tashab qo'yadigan yoki ayolini uradigan, ichib kelib janjalla qiladigan, o'z mas'uliyatini, erkaklik mas'uliyatini bilmaydigan, otalik mas'uliyatini his qilmaydigan insonlar bo'lsa, mana shu gaplarim o'shalarga yetib borishi uchun men bu vloglarni tayyorlayapman. Go'zallarim, aslida men hayotimni, o'tmishimni eslashim, qiyin o'tgan kunlarimni sizlarga gapirib berishim bu juda ham qiyin. Lekin men bunga jur'at topib o'zbek ayollarini qadr-qimmatini ko'rsatib bermoqchiman sizlarga go'zallarim. Sabrni ham chegarasi bor. Qadr-qimmatni ham me'yori bor. Sizni qadrlashmadimi? Sizni e'zozlamadimi? Mehnatlaringizni bilmadimi? Ayollik hurmatingizni qilmadimi? Albatta. Sizni hurmat qiladiganlar, sizni e'zozlaydiganlar, farzandlaringizga haqiqiy otalik qiladiganlar bor. Bor shunday insonlar. Albatta, siz qachonki o'z qadringizni bilsangiz. Men ham sabr qildim. Hammasiga o'tib ketadi deb sabr qildim. 3-chi qismda Rossiyaga ketgani haqida aytgandim va Rossiyaga aynan juda ham katta qarz bo'lib qolgani uchun ketgan edi o'shanda. Lekin bu qarzni nima uchun olgan, nima uchun ishlatgan, men bilmayman, lekin katta miqdordagi pulga tushganini aytgan edi o'sha paytda va biz ota-onam uyida yashaganimiz, men savdo qilganim haqida aytib bergandim. Savdoim juda ham yaxshi bo'ldi va borgan sari kattaroq narsalar olib kelib, pullarimni ko'paytirdim. Oradan 1 yilcha muddat o'tib, sobiq turmush o'rtog'im qo'ng'iroq qildi. Bu arada men uni qidirdim, juda ham xavotir oldim chunki pul jo'natmadi. Bizga qo'ng'iroq ham qilgani yo'q, yo'q bo'lib ketdi, umuman yo'q bo'lib ketdi. Pul jo'natdi, yaxshigina. Men ham pul qo'shdim. Ikkovimiz bir bo'lib uy oldik. Va uy hali bitmagan edi, poli ham yo'q edi. Bitta ayvonda pol bor edi, 3ta uyda uchastka yangi qurilgan. Poli ham yo'q edi, suvoq qilingan, ohaklamagan, oqartirilmagan daraxtlari bor, salqin uy edi. Lekin menga yoqdi, o'sha uyni oldik. Uyni mana nomimga oldik, chunki u Rossiyada edi. So'ng uyni o'zim ustala olib kelib, polini qildirdim. Bizda katta pul yo'q edi, ozginadan qilib uyni bitirib oldik va o'zim ustalarga yordamlashdim. Kerak bo'lsa, ba'zi joylarda usta aytmasdan o'zim tuzatdim, o'zim kraskalar qildim uylarni. Ayol hamma ishni qilib ketavermaslik kerak ekan. O'zini qadrlash kerak ekan. Yo, bu ishni men qila olmayman yoki bu ish meni ishim emas. Bu erkak kishining ishi deyishi bilish kerak ekan.
Bazı paytlarda ayol kişi yo'q deyishni ham bilish kerak ekan. Yo'q, kechirasiz, bu ishlarni men qila olmayman. Men ayol kishiman. Men nafosatim, go'zalligimni yo'qotaman deyish kerak ekan. Yo'q. Hamma ishni erkak qiladigan ishlarni ham qildim. To'g'risi o'sha uyimiz chiroyli bo'lsin-ki, baxtli yashaylik dedim. Ma'lum muddat baxtli yashadik. Qizlarim ham xursand edi, dadasi keldi. Sovg'a salomlab keldi, qo'g'irchoq olib keldi. Bolalarim xursand. Shu orada Sabinani ham bog'chaga berdim. 1 yoshga to'lgan edi va kichkina bo'lishiga qaramay, uni bog'chaga berishga majbur bo'lganman. Chunki ishlashim kerak edi. Ishladim, ishga chiqib, uyimga jihozlar oldim. Mebel, idish tovoqlar, gaz plitasi, shunga o'xshagan katta narsalar. Men ayolman. Qo'y shu narsalarni erkak qilsin. Deyishim kerak edi. Aslida uyni jihozlash erkakning vazifasi, go'zallarim. Ayolning vazifasi o'sha uyni ozodalab, chiroyli qilib o'tirish. Shundaymi? Mayli, hammasi o'tmishda qoldi. O'sha narsalar qayerda qolgan bilmaymanmi, ishonasizlarmi? Men endi qayerdan bilay, hayotimni yangidan boshlayapman, yangi uyim uchun yangi narsalar olay deganman-da. Xulas, ichkilikni deb idishlar hammasi mayda-mayda bo'lib yo'q bo'lib ketgan. Hattoki derazalarni oynasi bo'lmasdi. Qo'shnilar ham ko'rgan, necha marotaba ishdan kelyotib, oyna ko'tarib kelardim. Bir qo'limda sumka, sumka ichida makaron, tuz, yog' va bir qo'limda oyna yoki kraska, mana shunaqa edi. Hozir eslasam, o'sha paytlarni ayolligimni unutgan paytlarimda o'sha paytda. Mani kuzatuvchilarim orasida turmush o'rtog'i Rossiyada yoki boshqa davlatlarda ishlayotgan ayollar bo'lishi mumkin. Onsan emas sizlarga, sizlarga juda ham qiyin. Nafaqat farzand tarbiyasi, uy ishlari, hammasi o'zingizlarga qolib ketgan. Allohim sabr bersin, mustahkam iroda, kuch-quvvat bersin sizlarga. Ilohim hech bir ayolning boshiga bunday kunlar tushmasin. Allohim ichkilik balosidan har bir oilani asrab avaylasin va imkon qadar oilalarni boshlang'ich davrida, ya'ni o'sha ichkilikka endi-endi kirayotgan paytda bu balodan tortib olinglar. Borib-borib uyga har xil erkaklar keladigan bo'ldi. Kechasi soat 2-3 gacha ketmaydi. Baqir chaqir, har xil ovozlar, so'kishlar. Bir xonada biz yotsak, farzand qizlarim bilan bir xonada erkaklar, bir to'la erkaklar. Endi bir kun ziyofat, ikki kun ziyofat. Ziyofatni ham chegarasi bor, to'g'rimi? Bir kun tozalayman, ikki kun tozalayman. Afsuski, bunday yomon insonlar qarmog'iga tushirgan insonni quritmagunicha qo'ymas ekan. Rossiyadan ishlab kelgan pulini tugatmagunigacha o'sha erkaklar har kuni kelaverdi uyga. Bir xonada men qizalolarim bilan yotaman, bir xonada erkaklar. Qart o'ynardi. Men juda ham ruhiy tushkunlik dedim. Birinchidan, ikkinchidan qattiq qo'rquv dedim. Sababi o'sha qimor tufayli bir narsamni yo'qotmasam yoki o'zimni yo'qotmasam. Yuragimni hovuchlab turardim. Hozir kelsa biror bir oynani sindiradi yoki eshikni tepib kiradi deb yuragim o'ynab turardi. Yarim kechasi soat 3 da menimcha ko'pchilik ayollar shunaqa toki eri uyiga kirib kelmaguncha uyqusi kelmaydi, shunaqami? Xavotirdan uyqum qochib ketib uxlamadim. Kechasi 3 eshikni tepib kiradi baribir deb yuragim o'ynab turardi. Hozir kelsa eshikni tepib sindirmasin-da, oynani sindirmasin-da deb turgandim. O'zi ertalab oynani sindirib ketganida ulgurmagandim oynani almashtirishga. Derazamizda ikkita oynasi yo'q edi. O'sha ahvolda men qizlarim bilan fevral oyi, sovuq, gaz yo'q edi, svet ham yo'q edi. Svet bir-bir bo'lib qolardi, lekin ko'pincha yo'q edi. Bu odatiy holga aylangandi. Vodiylar ko'p biladi bu holatni, tanish holat. Kechasi 3 da begona erkaklar kirib keldi uyimga. Yugurib borib, eshikni o'zimga tortishga ulgurdim. Yaxshi ham uyga kira olmadi.
Yarım kechasi mana yotoqxonamga kirib kelyapti-da, Alloh guvohki, begona erkak mana yotoqxonamga ichgan holatda kirib kelyapti-da. Buni qanday tushunish mumkin? Qanday tushunish mumkin? Qaysi erkak o'zini yotoqxonasiga begona erkakni boshlab kiradi? İkkita farishtacham ham bor. Bu gaplarimni eshitib xafa bo'lib ketasizlar, albatta, tasavvur qilasizlar. Albatta tushunaman, lekin qarg'amanglar, iltimos qilaman. Qarg'amanglar, u odam ko'karish kerak, u odam baxtli bo'lish kerak. Duo qilinglar. O'sha odam o'zgarishi uchun duo qilinglar. Men shuning uchun gapiraman. Duo qilinglar, iltimoslardan duo qilinglar, shu insonning hayoti yaxshi bo'lishi uchun duo qilinglar. Men uni kechirganman, ancha yillar oldin kechirganman. Agar kechirmaganimda men bu insonni hozimga olmasdim. Kechirganman. Bu gaplarni aytishimga sabab ayolni qadrlang. Yana bir marta aytaman, ayolni qadrlang. Siz qadrlanmasangiz, qadrli deganlar topiladi. Men sizga javob beraman. Bor shunday insonlar. Boshiga ko'tarib yuradiganlar bor. Bunday paytda mani vazifam o'zimni himoya qilish va bolalarimni himoya qilish. To'g'rimi? Chunki mani himoyachim yo'q uyda. Mani hech kim himoya qilmayapti. Men o'zimni himoya qilishim kerak, to'g'rimi? Haliga erkaklarni haydab yubordim uydan. Haydadim, jahlim chiqdi. Yarim kechasi nima bor uyimda dedim. Uy meniki, mani nomimda. Mani haqqim bormi haydashga? Haydab yubordim. Va u mani haydaganimni ko'rib chidolmadi. Va erkaklarni ko'z o'ngida mani urib ketdi. Juda ham qattiq kaltakladi. Eh, juda ko'p voqealar bo'lgan. Buni davom ettirsam yig'laysizlar. Men bugun sizlarni yig'lash shilani istamayman. Ustimga bitta xalat kiyishga ulgurganman. Oyog'imda hattoki Alloh guvohki, oyog'imda bitta tapichkam yo'q edi. Qor edi yer. Ko'chaga olib chiqib tashlagan. Sudrab ko'chaga olib chiqib tashlagan. Bir amallab bolalarimni olay, bolalarimni olib ketay deb kelasini ham qalin ustki kurtkasini kiydirishga ulgurganman, lekin oyog'iga ulgurmaganman. Bittasida paypog'i bor, bittasida paypog'i yo'q. Shapkasi yo'q, sovuqda yarim kechasi chiqib ketganman. Ikkita qizimni olib o'zim uyimdan chiqib ketganman. Hozirgacha o'sha kunlarni eslasam. Men eslamayman bu kunlarni. Chunki meni turmush o'rtog'im eslashga, chunki meni hozirgi turmush o'rtog'im bu kunlarni hattoki eslashga ham arzimaslikka sabab bo'ldilar. Mani shunchalik baxtli qildilar. Farzandlarim baxtli qildilar. Hammasini unutdim. Hammasi esimdan chiqib ketdi. Bugun mana shunday xo'rlikdagi qaysidir ayol, bitta ayol bo'lsa ham, men o'sha ayolga motivatsiya bermoqchiman. Hayotingiz zo'r bo'lib ketadi. Sizni qadrlamagan erkak albatta xor bo'ladi va bir kuni afslanadi. Sizni yo'qotgan uchun. Mana kuzatuvchilarim orasida turmush o'rtog'i bilan baxtli qo'sha qarib yurgan samimiy, go'zal ayollar ko'p. Men bilaman, baxtingiz abadiy bo'lsin. Ko'z tegmasin ilohim baxtingizga. Hamisha bir-biringizni qadrlab, esoslab yuringlar. Sabinani ko'tarib, Mahinani qo'lini ushlab olib, shu ahvolda uygacha yetib oldim. Yarim kechasi oyog'im muzlab qolgandi, ishonasizmi? Oyog'im sezmasdi uyga borguncha. Shu ahvolda kirib borganimni ko'rgan dadam kechirmadilar. Qaytib bormaysan dedilar. Qaytib yashamaysan bo'ldi dedilar. O'shanda ham baribir ayol kishi rahim qilar ekan. Ayolning qalbini Allohim rahimli qilib yaratgan ekan. Nima yedi ekan, nima kiydi ekan, nima ahvolda ekan. Mayli kechirdim, boraman. Uyimga qaytib boraman dedim. Dadam yo'q dedilar. Qadringni bil qizim dedilar. Bo'ldi, shunchalik qilsa ham borasanmi? Yana bo'lib o'tgan juda ko'p voqea.
Juda ko'p voqealar bor, juda ham jiddiy voqealar bor. Buni o'zi biladi u inson. Uni xalq orasida to'g'risi men gapirishga birinchidan uyalaman, ikkinchidan bunga jur'at qila olmayman gapirishga. Juda ko'p yana voqealar bo'lgan. Xulosa bilan bormadim. Va kunlar o'tdi. Qizlarim tug'ilgan kuni bo'ldi. Kelmadi, bizni olib ketmadi, xabar olmadi. Oradan ancha payt o'tdi. Qizlardan hol ahvol so'ramadi. Kechirim so'ramadi. Men uni Rossiyaga ketganini odamlar orqali eshitdim, qo'shnilar orqali va bolalarimning kiyimlarini olish uchun uyga bordim. Uy qulfida va uyini qulfini amallab buzdik qo'shnilar bilan. Buzib kirib narsalarimni oldim. Va qo'shnilar qoling shetda. O'sha uyni o'zingiz oldingiz, o'zingiz tuzatdingiz, sizni sog'indik deb qo'shnilarim bilan juda ham yaxshi bo'lib qolgandik. To'g'risi, ko'p chiqib turardim, ular ham chiqishardi, gaplashib turardik. Yaxshi qo'shnilarim bordi. Qoling shetda yashang deyshti va men o'sha yerda yana qoldim. İnşallah O'zbekistonga borish nasib etsa, men o'sha uyimga borib sizlarga vlog qilib ko'rsataman. Qo'shnilarimni tanishtiraman, uyimni ko'rsataman. Hozir u uyda boshqa oila yashayapti. Ya'ni uyini u sotib yuborgan. Men ajrimga ariza berdim. Va biz ajrashdik. Ajrashuv qog'ozlarini ham oldim. Ota-onam uyida, o'zim uyimga kelib ketib yashadim. Va u Rossiyadan qo'ng'iroq ham qilgani yo'q, hol ahvol ham so'ragani yo'q. Ancha payt o'tdi oradan. Men internetda bir inson bilan tanishib qoldim. U inson hozirgi ikkita bir-biridan asal, shirin farzandlarimning otasi edi. Avvaliga boshimni aylantiryapti bu bola. Hozir ajrashgan ayollardan foydalanadigan erkaklar ko'p deb to'g'risi mensimadim. Birinchidan uylanmagan, bo'ydoq bo'lgani uchun, ikkinchidan yosh bo'lgani uchun, to'g'risi mana ikkita qizim bor. Bu hali hayotni ko'rmagan, bilmaydi oila nima. Bu narsalardan yod. Yana uchinchidan u chet elda. Mana qanday yashayapman, boshimdan o'tgan voqealar haqida bilmaydi. Qiziq emas, bu shunchaki o'yin qilyapti bu bola deb. Mensimadim, lekin u maqsadi jiddiyligini, rostdan meni sevib qolganini takror aytardi. O'sha paytlarda umuman yashagim kelmasdi, to'g'risi. Endi baxtsiz bo'ldim. Endi hammasi tugadi, kim ham qarardi menga? Hayotim buzildi. Endi ikki qizimning kelajagi nima bo'ladi? Umidim qolmagandi hayotda. Erkak zotidan umuman umidim qolmagandi. Shu bolalarimni boqish uchun ishlab, o'sha ishlash uchun yerdim. Ya'ni kuch topib ko'chaga chiqib kelish uchun yerdim. Juda ham tushkun kayfiyatda bo'lganman, lekin mana shu insonni uchratganimdan, ya'ni hozirgi turmush o'rtog'imni uchratganimdan keyin qanaqadir yuragimda yorug'lik paydo bo'ldi. Hayotga nisbatan umidim, nima deydi, qanaqadir xursand yashashni boshladim. Kimgadir kerak ekanimni his qildim. Bu hayotda yashashni davom ettirishim kerakligini his qildim. Qanaqadir o'zimni baxtli his qildim, bilmayman nima uchun. Baxtli edim o'shanda. O'shanda aytganman turmush o'rtog'imga, biz umuman to'g'ri kelmaymiz. Birinchidan, men oila ko'rganman. Ikkita farzandim bor. Siz hali oila nimaligini bilmaysiz. Qiyinchilik nimaligini bilmaysiz. Siz hali yoshsiz. Qolaversa o'qimagansiz. Biz to'g'ri kelmaymiz deganman. Lekin turmush o'rtog'im qo'ymaganlar. Menga imkoniyat bering, men sizni baxtli qilaman. Xolos, shu inson hayotimda paydo bo'lgandan so'ng
Mana hayotimga yorug'lik kirdi. Va men hech qachon his qilmagan baxtni his qildim. O'zimni juda ham baxtli his qilardim. Hozirgacha turmush o'rtog'im bilan o'sha paytdagi baxtli kunlarimni eslab turamiz. Hozirgacha. Boshimdan o'tgan voqealarni gapirib berganimda hozirgi turmush o'rtog'im sobiq turmush o'rtog'im bilan gaplashganlar. Ayolingizni baxtli qilishga hali ham imkoningiz bor. Men hammasidan xabarim bor. Biz tanishdik, biz gaplashdik. Ayolingiz hammasini aytib berdi. Sizdan so'ramoqchiman. Siz uni baxtli qilasizmi? Farzandlaringizga otalik qilasizmi? Deb so'raganida yo'q degan. Kechdim men ulardan degan. Talog'ini berganman degan. So'ng hozirgi turmush o'rtog'im unda men unga uylanaman deganlar. Hozirgi turmush o'rtog'im hech kimga aytmasdan, onalari bilan ham maslahatlashmasdan menga uylanishga qaror qilganlar. Ya'ni bilganlar uydagilari yo'q deyishini. Chunki hech bir ona o'zini farzandini bir oila ko'rgan, ikki farzandi bor ayolga uylanishni xolamaydi. Turmush o'rtog'imi bu qarorlaridan hozirgi qaynonam, oyijon xabarlari bo'lmagan, bilishmagan ular. Va turmush o'rtog'im menga viza qilganlar Shvetsiyaga kelishim uchun. Men ota-onamga aytganman rostini, mana shunday inson bilan tanishdim. Juda ham yaxshi inson, men uni yaxshi ko'rib qoldim. Biz hayotimizni boshidan boshlamoqchimiz. U menga uylanmoqchi. Deganimda ota-onam jiddiy qarshilik qilganlar. Shvetsiyaga ham bormaysan, hech qanday erkakka turmushga chiqmaysan, ko'rding, qiynalding. Yana qiynalish xolisam, bilmaysan u erkak qanaqa, farzandlaringga otalik qiladimi, yo'qmi? Ertaga yana xor bo'lishingni istamaymiz, qizim. Ozgina harakat qil. O'zing mana uy-joylik qilib olarsan. Ularga xo'p deganman, lekin ko'zim ko'rib qolgan. Chunki erim juda ham kelishgan yigit edilar. Rostdan ham ularni sevib qolganman. Ko'zim ko'rib qolgan. Juda ham yaxshi ko'rib qolganman. Va viza qilishga harakat qilganman. Viza qilganman. Yugur-yugur hujjatlarni qilganman. Albatta Shvetsiya haqidagi Shvetsiyaga qanday kelish hujjatlar haqida albatta vlog tayyorlayman, lekin ungacha 5-chi qismda bizni tanishuvimiz, uchrashuvimiz, qaynonamni biz haqimizdagi fikrlari hammasini bo'lishga harakat qilaman. Meni kuzatishda davom etinglar. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, albatta navbatdagi vlogimda inshaalloh oyijon haqlarida qisqacha gapiraman va oyijon biz haqimizdagi fikrlarini balki oyijon mayli desalar agar ulardan so'rab vlog tayyorlashga harakat qilaman. Agarda sizlar meni qo'llab-quvvatlab, motivatsiya berib, layklar, izohlar bilan mana shu vlogimni to'ldirib tashlasanglar, albatta navbatdagi, ya'ni 5-chi qism juda ham bir ajoyib vlog bo'ladi. Ya'ni 5-chi qismda hammasini gapirib beraman go'zallarim. Yana davom ettiramiz suhbatni inshaalloh. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, sizlarni yaxshi ko'raman. Balkim navbatdagi vlogda turmush o'rtog'im bilan birga vlog olarman. Turmush o'rtog'imni gapirtirishga harakat qilaman, lekin gapirmaydilar, juda ham uyatchan. Mani kanalim ayollar kanali bo'lgani uchun chiqish xolamaydilar, lekin harakat qilaman. Go'zallarim va'da bermayman, harakat qilaman turmush o'rtog'imni ko'ndirishga. Mayli desalar, birgalikda yaxshi vlog tayyorlashga harakat qilaman. Vlogim so'ngida eslatib o'taman go'zallarim, kanalimda yangi bo'lsangiz, kanalimga obuna bo'ling, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying va like izohlar bilan sizlarni sevib, sog'inib qoluvchi super ona. Xayr, yana ko'rishguncha azizlarim.